Assalomu alaykum barchaga. Hurmatli kuzatuvchilar, xudo xolasa bugun biz Samarqand viloyati, ya'ni Ishtixondamiz. Akalar, yangi uy qurdingiz, tashqari fasadiga nima qilsam ekan deb o'ylayapsizmi? Mana akalar sizlarga tavsiya qilamiz. Xudo xolasa ustakalarimizni qo'l mehnatlari, mana qo'llarda ko'rmasin akalar. Xudo xolasa gapga kamin ishlari sifatlariga javob. Avval ham videolarni chiqarganmiz. Trendda bo'lib kelgan fasadlarimizdan biri akalar mana. Ko'rib bahosini beraverasizlar, xudo xolasa hozir to'liq ma'lumotlargacha berib o'tamiz. Video boshidan like bosamiz, hammalaringizga mana shunday gapga kamin ishlari, mana shunday xonadonlar nasib qilsin akalar. Like bosgan qo'llaringiz dard ko'rmasin, xudo xolasa. Sizlar uchun xizmatdamiz. Mana ustakalarimiz ish jarayonlari, ishlarni olib borishyapti. Xudo xolasa tugatishyapti akalar. Qahramon akamiz bilan birgalikda hozir ma'lumotlarni berib o'tamiz. Qahramon aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Televizion yaxshimi? Sog'liqlaringiz? Qahramon akamiz bilan mana xudo xolasa ko'rishdek akalar. Ustakamiz qo'llarda ko'rmasin. Mana shunday ishlarni olib borishyapti. Bundan tashqari stul ishlari ham yo'lda. Ha, hammasi. Hammasidan. Samovar, nerjavenka, stol bo'yini. Mana xudo xolasa bundan tashqari xalqimiz uchun xizmat. Bundan keyin videolarni ham qo'yamiz akalar. Ko'pchilik so'ragandi. Gapga kamin haqida ma'lumotlar berib o'tsak. Bu gapga kaminimiz super mo'yishchi material bo'lib, qo'lni yuvsa bo'ladi. Sho'rg'a, namga chidamli narsa. Qo'lni karchirlab ustidan yuvsa bo'ladi. Ustakalarimiz bizni uyimizni ham darvozaxonamizni qilib berishgan. Hozirgacha masalan bugun qilingan bo'lsa, ana shu bugungi holatda turibdi do'stlar. Yangi holatida o'zgarmagan. Aka, bular qanday bo'lyapti? Shu yil meni ko'ryapsiz, o'zingiz guvohsiz. Masalan, 5-yil men boshlayapsiz, xudo xolasa. Undan tashqari terma panelli varianti desa, masalan, paxsa, shlaka bloq g'ish, uni ustidan ham qilib beraveramiz. Xohlasin gipki kamin, xohlasin travertin, xohlasin atachinta. Hammasidan bo'laveradi. Mana variantlar bor akalar. Terma panelli varianti ham bor. Terma panelni ustidan gipki kamin urib bersin desa, gipki kamin ham urib beraveramiz. Travertin desa, travertin, atachinta desa, atachinta ham. Mana sokinlarigacha e'tibor qilamiz. Kafil qilinmagan do'stlar, ko'p xarajat qilmaysizlar. Gipki kaminni o'zidan chiqarib berishgan sokinlarni. Juda chiroyli chiqqan. Bular boshqa ranglari ham bor, ha? Xohlagan rangidan qilib beraveramiz. Mana shu rang ham zo'r chiqqan, mana. Mana shu uyda egalari o'zlari mana shuni tanlab, shundan qilib bering deb. Uyga mos tushgan ekan mana. Mana shundan urib, chiroyli qilib berdi. Qanchadan bo'lyapti xudo xolasa? Buni hozir mana shu holatda shikaturkani ustiga tayyor shikaturka edi. Endi sal katta bo'ldi. 90 ming so'mdan urib berdik. Kvadrat, ha? Mana shu o'zimizdan shu ustalarga lisa qilib berdi. Boy-bo ish choy payini qilib berdi. Gaybu akalar 90 mingdan hamma mahsulotlar o'zlarida mana. Terma panelli, travertinli variantlarimiz ustidan gipki kamin qiladigan bo'lsa, o'toblet qilib 180 mingdan 210 minggacha bo'ladi. Kelishtirib qancha kvadrat ko'proq bo'lsa kelishtiramiz. Endi salpal ko'p kelishtirolmaymiz, salpal kelishtiramiz. Lekin shunga yarasha sifatiga javob berishadi akalar. Masalan, hamma narsasini o'zimiz olib borib qilib beramizda, u uy egasi shu tomon pulni sanaydi bo'ldi, boy-boylar. Qo'ldan kelgancha mana shu O'zbekiston bo'ylab xizmatdamiz, dastavkalarimiz bor. O'zim qilaman deganga ham o'rgatib qo'yamiz, yopishtirishlarni ham. Mahsulotda tayyorlab olib borib berasiz? Dastavka ham qilib chiqarib beraveramiz, yopishtirishlarini ham o'rgatib, chiroyli qilib ko'rsatib ham beraveramiz. Do'stlar, yaqinroqdan ko'rsatamiz. Juda ajoyib. Xohlagan ranglarda chiqarib berishadi. Agar o'zlariga mahsulotni xohlagan razmerda tayyorlab bersak, necha puldan bo'ladi kvadrat? Kvadrati shu 55 mingdan qilib beryapmiz. Keliyillarga ichida. Hammasi ichida. Mana do'stlar. Xohlasangiz ustakalarimiz o'zlari qilib beradi, xohlasangiz o'zlaringiz qilamiz desangiz ham o'rgatishib, mana shunday mahsulotlarni gipki kamin olib borib berishadi akalar. Xohlagan razmerlaringizda. Mana. Bu narsani o'rganaman deganga shogird ham olamiz. Ana. Chiqarishni o'rganaman deganga kelishtirib shogirdni ham bir qator yo'lga qo'yib, shunda kerak bo'lsa uyiga borib, masalan bir qator bir qolipda chiqartirib, shunda berib kelamiz. Xudo xolasa. Trendda bo'lib kelyapti do'stlar. Bu tashqari, mana tashqariga qilingan. Xudo xolasa ancha yil xizmatni qiladi, ustaka. 10 yil, 15 yil indamaydi. Qarang, ko'pchilikda savol tug'iladi-da. Loyishoq bo'lsa qanday bo'ladi? Shu vaqt ustidan ham o'zining maxsus gruntovkalari bor. Gruntovkasini qilib kafilkalik tortib qilinadi. O lekin 140 ming so'm, 130 ming so'm shu atrofda bo'lyapti. Kvadrat.
devori masalan tog' cho'p tashalgan tekis devor bo'lsa. Ha. Loyish yo'q bo'lsa ham lojin qilamiz. O'zimizda akalar, o'zimizda darvozaxonamiz ham loyish yo'q edi. Chiroyli chiqarib berishgan, videolarni ham qo'yganmiz. Mana bu tomonda, ko'cha tomonlar ham bo'lgan. Hammangizga nasib qilsin. Akalar, like bosmaganlar like'ni bosamiz, qo'llab-quvvatlashda davom etamiz. Kanalga obuna tugmalarni bosib qo'yamiz. Xudo xolasa foydali videolarimiz sizlar uchun akalar. Mana ko'cha tomonlarimiz. Hammangizga nasib qilsin, ajoyib xonadonlar akalar. Sakalarimizni mehnatlariga like'larni ayamaymiz mana. Astronomiyalarga aloqa chiqaverasizlar. Biz obunachilarga kelishtirib, chiroyli qilib beraveramiz, xudo xolasa. Xudo xolasa. Qahramon akamiz mana akalar Oynai jahon orqali va'da beryapti. Biz obunachilarga, aka-ukalar Qo'ldan kelgancha qilib beramiz. Qo'ldan kelgancha chiroyli qilib kelishtirib, xohlagan ranglaringizni chiqarib berishadi. Qo'rqmasin, masalan, birovda pul ekan bo'ladi, o'zim qila olmayman buni deb ustasi kerak deb qo'rqmasin. Masalan, shunday onlayn ham o'rgatib qo'yaman. Masalan, mahsulotni olib borib berganda bitta ko'rsataman, u tushunib, o'zi qanday qilishni shunday o'rganib olib qo'yadi. Masalan, hech kim ham o'z denasini qonida masalan usta bo'lib tushmagan-ku. Mana akalar, sokinlargacha e'tibor qilamiz. Kafil bo'lmagan. Aytib o'tganimizdek, ipki kaminda o'zidan chiqarilgan. Mana so'killarda ham birovlarda bir xil ustalar. Masalan, turmaydi, bo'lmaydi. Mana 4 yil, 5 yil oldin qilingan, sho'rga qilingan joylarimiz ham turibdi. Masalan, borib ko'rib kelganmiz, zakonni cho'tga turibdi ana shular. Ammo tushib, biligi bu hali bir biligi qilgan yo'q. Mana do'stlar, gazini bosaveramiz. Xudo xolasa, agar ishonchingiz bo'lmasa, ustakalarimiz 5 yil, 10 yil oldin qilgan ishlarni ham borib ko'rsalaringiz ham bo'ladi. Ustakalarimizga uchrashsangiz, borib ko'rsatadi, qanday holatda turibdi akalar. Shunga qarab ishni boshlasangiz ham bo'laveradi. Loy devorni sutdan qilingan joylar ham bor. Masalan, shikaturkani sutdan qilingan joylar ham bor. Garantiyalari bor. Sirdaryoda masalan, seli shunday g'ishtni sutdan qilganmiz. 5 oylik domda termopanel urganmiz. 1 yil o'yli. Ana shu turibdi. Yaqinda bordim. Aloqa chiqaramiz, hurmatli do'stlar. Xudo xolasa, Qahramon akamiz sizlar uchun kelishtirib beradi. Bugun Samarqand Ishtixonda bo'ldik. Gazini bosaverasizlar. Like'larni bosib qo'yamiz, xudo xolasa, sizlar uchun kelishilgan narxda. Qahramon aka, sizga katta rahmat, xudo xolasa. Hammaga omad, sog' bo'lsin, musofirda yurganlarga, ikkitasiga daromad. Rahmat. Qo'llaringiz ko'rmasin, sizga ham omad. Stollarga ham bemalol murojaat qilaverasizlar. Xudo xolasa 12 ta viloyatga ham dastavka chiroyli qilib beraveramiz. Kelishilgan holda, ha? Vodiyda necha pul bo'lsa, ana shu narxda. Ha. Chiroyli. Masalan, bu Samarqand, masalan, Toshkentdan buyog'i boshqa narx, uni gap yo'q. Masalan, shu vodiyda 1 million 600 mi, masalan, 10 talik 1 million 600. 2 millionmi, 2 million. Farqi yo'q. Nerja vinkali desin, xohlasin, boshqa desin, kerak, kerak bo'lsa pasoda, masoda hammasigacha yordam qilamiz. Uni ham bitta xudo qolsa video qilamiz, stollarimizni. Albatta do'stlar, videolarni ham qo'yamiz. O'zingiz ko'rib bahosini beraverasizlar. Sog' bo'linglar do'stlar, xudo xolasa biz uchun vaqt ajratganingiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar. Yana videolar orqali ko'rishguncha.